Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Assalomu alaykum bizni tomosha qilayotganlar. Assalomu alaykum Ruxsor telekanali muxlislari. Jonli ijrodagi qo'shiq ixlosmandlari va haqiqiy san'at shinavandalarining talab va istaklarini inobatga olgan holda hamkasbim Qahramon bilan yangi loyihaga qo'l urdik. Demak, bugundan e'tiboran chidaganga chiqargan teleshousi xonadoningiz mehmoni bo'ladi azizlar. Qadrli teletomoshabinlar, demak, jonli ijrodagi qo'shiqlar bilan bizni xushnud etadigan bugungi ko'rsatuvimiz Qahramoni. Qahramon. Ya, aka, mana aytyapsizmi? Ko'rsatuvimiz Qahramoni, Qahramon. Ha, mana aytyapsizmi axir? Sendan boshqa qahramonlar yo'qmi? Bu dunyoda qahramonlar juda ham ko'p. Masalan, Qahramon To'xtasinov. Ha, Mr. Qahramon. Albatta, adashmading uka. Demak, bugungi ko'rsatuvimizda jonli ijrodagi qo'shiqlar bilan siz azizlarni xushnud etadigan ko'rsatuvimiz Qahramoni, Qahramon To'xtasinov, ya'ni Mr. Qaha. Gülümsen, gülümsen, baldaki bul bulumsan. Hayvan ilasın bulumsan, aklım alasın nar bulan. Hayvan ilasın bulumsan, aklım alasın nar bulan. Avvalambor ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Muxlislar bilan salomlashib olasiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Mana Ruxsor telekanalining ijodkorlari hamda muxlislarimiz. Qahramon aka, yaxshi yetib keldingizmi? Kayfiyatlar qanday? Rahmat, zo'r kayfiyat. Bizda har doim yaxshi bo'lgan. Ayni paytda karantin qoidalariga amal qilib, uyda qoling amaliyotiga amal qilayotgan yurtdoshlarimizni xushnud etish maqsadida mana shu ko'rsatuvga qo'l urdik. Qanday fikrlar bu borada sizda? Fikrlar endi mana hozir izlanishlar, yaxshi-yaxshi qo'shiqlar olib kelganmiz. Xudo xolasi mana xalqimizga
taqdim etamiz degan niyatda turibmiz, xudo xolasa. O'zimizning nomi aniq, chidaganga chiqargan. Albatta. Bu uchun bir bunday nomlandi ekan deb hayratda bo'lmadingiz? Yo'q, endi bu chidaganga chiqargan degan bu so'zlar chidaganga deb har 3-4 ma'no bor-da bu yerda. Qanaqa ma'no o'sha? Qo'shiq ichida mana chidaganga chiqargan deydi. Albatta. Endi har xil ma'nolar bor endi u tomonni o'zidan ulab ketaversa mana. Keling unda savol javoblarga o'tsak. Qahramon To'xtasinov, ya'ni Mr. Qaha o'zi qo'shiqchimi, san'atkormi, sportchimi? Endi san'atkor bilan sport desa bo'laveradi. Ular san'at bilan sport yonmayveradi. Kulgi ustasi deb nomlasak ham bo'ladi. Kulgi ham ichida birgalikda ketaveradi shu kulgi. Bizda navbatdagi savolimiz, nima uchun aynan Mr. Qaha? Adashmasam, avvallari Qahramon To'xtasinov taxallusi bilan, ismi bilan ijod qilardingiz. Boshqa muxlislar uchun, shaxsan men uchun ham qiziq mana shu holat. Nima uchun Mr. Qaha? Endi bu Xontaxtov ko'rsatuvda Jonir Bozjonov do'stimiz mana shu nomni qo'ygan. Shu bilan endi Mr. Qaha deb mana shu nom xalqimizda tarqab ketgan shu Mr. Qaha. Demak, Jahongir Hozirjonov sabab bo'lgan. Albatta. Juda yaxshi, siz serqira ijodkorsiz. Buni juda yaxshi bilamiz. Sizni mana shu darajaga yetishingizga qaysi qo'shig'ingiz sababchi bo'lgan yoki nima turtki bo'lgan? Endi ustozlarning qo'shiqlaridan aytib-aytib xalqqa tanilib kelyapmiz. Mana endi o'zimiz ham yangi qo'shiqlar yaratishni boshladik. Xudo xolasi yana xalqimizga yetkazib beramiz degan umiddamiz. Necha yildan beri mana shu san'at sohasida ijod qilasiz? Endi qo'shiq aytish san'atni ijod qilish 2006 yildan beri ijod qilib kelamiz. 2006 qo'shiq aytishga o'tsak, 85 yildan beri qo'shiq aytib kelaman. Necha yosh bo'lasiz 85 yilda? 9-8 yoshdan. Demak, yoshligingizdan. Albatta. Jonli ijrodagi qo'shiqlar. Faqat jonli ijroda. Hech yo'q, panorama bo'lib qolgan. Yo'q, panorama bo'lmaydi bizda. Bundan ham bo'lish chiqib nima qilmasin. Faqat jonli xalqimizga. E'tibor berdingizmi? Biz nimaga aynan tabiat qo'ynida rejalashtirdik tasvirga olish jarayonini. Yo'q, e'tibor bermayapman. Chunki biz sizni ijodingizga qiziqib chiqdik, to'ylarda ko'rdik, masalan, to'ylarga borganingizda har xil daraxtlarning ustiga chiqib qo'shiq aytdingiz. Mana biz sizga kerak bo'lsa daraxtimiz ham bor. O'shaning uchun tabiat qo'ynida rejalashtirdik. Tabiat qo'ynida zo'r bo'ladi, haqiqatan, xudo xolasa. Biz har doim Mr. Qahani boshdagi shlapasi bilan ko'rib, muxlislar ham o'rganib qolgan. Nima uchun bugun qo'shiqda shlapa ko'rinmaydi? Shlapam Toshkentda qolib ketdi. Endi nima qilamiz? Shunisi bilan qiziq edi. Keyin ko'rsatiladi, ulardan shlyapa kiyib chiqamiz. Bugun muxlislarimizga qanday qo'shiq tayyorlab kelgan? Albatta, endi hozir ustozlar qo'shig'idan boshlaymiz. Tushlaringga kirmoq uchun ayt, nima qilay degan ustozimning qo'shig'i bor. Ana shu qo'shiqdan boshlaymiz endi muxlislarimizga. Birgalikda tinglaymiz. Albatta. Ana marhamat. kirmoqchib ay nima qilay hayolingda yurmoqchib ay nima qilay aqdi tugal vaqti tugal yor bo'lmoqchib aqdi tugal vaqti tugal yor bo'lmoqchib menga qo'ling bermoqchib ay nima qilay tushlaringga kirmoq uchun ay nima qilay katta yo'lni katta ekan muammolar bisyor ekan muhabbatning muhtalalari bu yo'lga men kirdimu chiqa olmadim bor ekan o'z safolari ham kapoqlari hayolingda yurmoq uchun ay nima qilay tushlaringga kirmoq uchun ay nima qilay
ham qaydadi. Yurak bicha urib qoldi, mal ham qaydadi. Istamlardan qolib qoldim, mal ham qaydadi. Kuyni yessiz buzib chalsa, kuydidilarmi? Chalg'uchida emas ayib, nahot naydadi. Hayolingda yurmoqchi nima qilay? Hayolingda yurmoqchi nima qilay? Tushlaringga kirmoqchi nima qilay? Misol chog'lar biroqingda nima qilay? Erkin erkin oqsam deyman erkin suv bo'lib. Erkin erkin oqsam deyman erkin suv bo'lib. Bog'ingdagi ermoqchi ay nima qilay? Bog'ingdagi ermoqchi ay nima qilay? Kuchlaringga kirmoqchi ay nima qilay? Gap bo'lishi mumkin emas. Qahramon aka, san'atingizga qoyil. Charchab qolmadingizmi? Rahmat, rahmat, charchamadik. Navbatdagi sizga savolimiz, aytingchi, bu yo'nalishda umuman san'at sohasida biror oliy o'quv yurtida tahsil olganmisiz? Yo'q, oliy yurtida tahsil olmaganmiz. Biz ustozlarimiz deb qo'llarda tahsil olganmiz. Ustozlarim endi mana xalqimiz biladi. Ustozim Muhammad Karim Soyibni qo'llardan tahsil olganman. Demak, ustoz shogird an'anasiga ko'ra mana shu ijod san'at yo'lida bir o'zingizni obro' e'tiboringizga, hurmatingizga sazovor bo'lgansiz. Albatta. Ja ustoz qo'shlarini ja yetib bo'lmasak ham, o'xshab bo'lmasak ham qo'ldan kelgancha aytamiz. Bizdan nima yordam siz uchun? Bizga shu tordi olib kelmasi to'g'ridan qo'ysak, shu ustoz qo'shlarimiz aytib beramiz. Bo'ldi, biz siz uchun barcha sharoitlarni yaratib beramiz. Sozandalarimiz kayfiyatlari yaxshimi? Demak, bugun muxlislarimiz uchun haqiqiy san'at shunavandalari uchun ajoyib qo'shiqlarni Qahramon To'xtasinov, ya'ni Mr. Qaha tomonidan siz uchun taqdim etamiz. Yor biladi Oq cho'qsin tumanligi qor biladi Yor hijronim totligini yor biladi Dil qirashdi dilda dardi bor biladi Dil hijronim dilda dardi bor biladi Sar qadriga yetmas kishi jarga emas Yetmaganlar zargar emas Oholiyo sodiq do'stlar umrganchi Qil zarba bitar bitmas tangilanchi Rahnamosiz qo'shining hech bo'lmas avchi Rahnamosiz qo'shining hech bo'lmas avchi saqlamagan askar emas sardorni saqlamagan askar emas Adashganlar yarim yo'lda sinadilar Sigir
üstünü imgen tulpar ciran yemez. Sigir üstünü imgen tulpar ciran yemez. Takçuk kısım kömerliği harbileri. Yar hicranın tatlidini harbiledi. Hicranı dilde derdi harbiledi. Zerkadiga yetmez kişi zerker yemez. Zerkadiga yetmeyenler zerker yemez. O zerker yemez. O zerker yemez. İcadingizga ko'z tegmasin. Ustozingiz qo'shiqlaridan ham tashqari masalan boshqa san'atkorlar qo'shig'iga ham qiziqamiz sizdek. Keling hozir aytib ko'ramiz. Qanday bo'larkan hozir birorta mana siz ustoz san'atkorlardan aytaylik, birorta o'zingizga ma'qul kelgan ijodkorni. Masalan, Botir Qodirov. Kim uchun Botir Qodirov? Men uchun. Batl tashkil qilamiz. Nima deysiz? Siz qaysi hozir shu ustoz qo'shiqlardan endi mayli yana bir ustozimiz bor, juda qadrdon akaxonimiz. Shu Ahrosmon qo'shiqdan bilmasa aytib beraman. Keling hozir mana shu yerda batl qilamiz. Ya'ni o'zaro bellashuv ikkita qahramonlar bir parchadan ana shu siz ustoz san'atkor Ahror Usmonov, siz esa Botir Qodirov ijrosidan battle bo'ladi bir misradan. Kim yutadi buni mana teletomoshabinlarimiz o'zlari baho berishadi. Ey nigarim, menga sensiz yürürsen sen, başka baktan saadet yok. Kahraman, sizden işlemiz. Kalbimni ateşke tuldurup mani, kaylarga gittin ey ah yıldız. Harçant urunsam da kollarım yetmez, joylarga gittin ey ah yıldız. İjodingizga qoyil qoyil qahramon aka. Ya boshimiz o'tash yaxshi. Tabiq bo'lsa bo'ladi. Bu ham qahramon. Qahramonlar bo'lsa, birinchi yomon yo'q, hammasi azardi. Yutqizib qo'yamizmi yoki bo'shash bilan qahramon ko'rganda hammasi jonib turadi qahramonlar. Yo'q, nomi bilan deydi-yu qahramon. Yuragi bo'lmab turdi. Navbat katta qahramonga. Navbat katta qahramonga o'zimga. Adam uluq narxı yok, şahı gada farkı yok. Mert göçna bu könlüm namertler yakşım yok. Hak çik hak keddedir, barar cayın biddedir. Adam uluq narxı yok, şahı gada farkı yok. Hak çik hak keddedir, barar cayın biddedir. Sen pazarını, her dar yok pazarını. Özünge sığmayı gitsen ziyaret kıl mazarını. Adam uluq narxı yok, şahı gada farkı yok. Hak çik hak keddedir, barar cayın biddedir. Boy baqadi boygami, soy oqadi soygami, nega bino qo'yasan otang yotgan joygami? Odam uluq narxi yo'q, shohu gado farqi yo'q, hoq kichik hoq kattadir, borar joying bittadir.
Dünya dolsun kuşağın, mayda bolsun bıçağın. Kolin ayda dursa hem yerde dursun ayağın. Adam uluğ narkı yok, şahı gada farkı yok. Hak çek hak yattadır, barar cayın bittedir. Şahmardan sayılar, şahmardan sayılar. Sağlara bakar ya, sağlara bakar. Saçını derip her yana vur, şoşo karaydı ya, şoşo karaydı. Saçını derip her yana vur, şoşo karaydı ya, şoşo karaydı. Jonli ijrodagi qo'shiqlarni taqdim etamiz. Sizdan talab qilinadigan yagona narsa faqat bizni ko'rsatishni tomosha qiling. Ko'rsatuvimiz o'z nomi bilan chidaganga chiqargan. Albatta. Shuning uchun savollar bo'lsa, noodatiy YouTube'dagi savollar bo'lsa, xafa bo'lishi yo'q. Hozir mana o'zimiz ko'rib guvohi bo'ldik. Sizni ham ko'pchilik muxlislar noodatiy uslubdagi ijodingiz bilan misol mikrofonlarni otib, turli xil daraxtlarni yordan chiqasiz. Albatta. Lapala. Umuman olganda biz o'zbek san'atida bunday usullarni ko'rmaganmiz. O'zi nima uchun mana shunday qiliqlar qilasiz? Endi bu hammaga qiziq bu. Shu san'at yurak qo'shiq aralash bitan bilmish ichkaridan chiqadi bizda shu. Qandaydir shu odat bo'lib qolganda o'zim qiziqaman bilmayman. To'y hashamlarga yurganingizda yoki boshqa tadbirlarda yurganingizda mana shu noodatiy kim uchundir juda ham bir chiroyli kim uchundir bu yoqmasligi mumkin chunki hamma insonning fe'li har xil. Muxlislardan mana shu to'y hashamlarda yoki tadbirlarda yurganingizda ham mana shu qiliqingiz uchun dakki eshitgan vaqtingiz ham. Yo'q, shu yerga dakki eshitmaganman. Demak, hamma joylarda yoqadi. Hammaga yaxshi kayfiyat kerak-ku, qovonsoq, nimalar kerak emas. O'shaning uchun odamni kayfiyati ko'tadigan narsalarni qilaverish kerak-da. Hech shu mikrofonni u qo'ldan bu qo'lga o'ynatayotganingizda tushib ketib qolgan paytlar ham bo'lganmi? Yo'q, tushib ketmagan. Hech qachon. Yo'q, yo'q, tushib ketmagan. Yo'q. Ilohim bundagina ham tushib ketmasin. Tushib ketsa o'zim ham tushib ketaman deydi. Sana sizga qoyil emas, ilohimdasi bo'lib ketibsiz. Albatta. Nima qilamiz qahramon? Demak, mana shunday noodatiy qo'shiqlardan bitta ishlatib. Albatta, ustoz qo'shig'ini yana bitta aytib beramiz. Vodil qovsa 6 ariq yashdanir ishton. Farg'ona ko'zasan degan qo'shiqni yana bir qo'ldan kelgancha aytib beramiz. Mayli. Farg'onalik aziz yurtdoshlarimni
hem talablarga ham binon hem bunu muhlislari ko'p. Mana shu qo'shiqda aytib beramiz. Farg'ona güzelsen, Farg'ona güzelsen, odat qovasib toshloq uzar yangi yasama. Farg'ona güzelsen, Farg'ona güzelsen, odat qovasib toshloq uzar yangi yasama. Farg'ona güzelsen, Farg'ona güzelsen. Farg'ona güzelsen, Farg'ona güzelsen, oq qurg'on salqin hava anchirga quyurkan. Farg'ona güzelsen, Farg'ona güzelsen. Chidaganga chiqargan ko'rsatuvni tomosha qilayotgan Ruxsor telekanalining ashaddiy muxlislariga ham bugungi ko'rsatuvimiz qahramon, ya'ni Mr. Qahani jonli ijrodagi ijodlari manzur bo'lyapti desam aslo adashmagan bo'laman. Albatta, qahramonimiz uchun tayyorlab qo'ygan maxsus savollarimiz ham bor. O'z-o'zidan ko'rsatuvimiz nomi
chidaganga chiqargan. Bilmadik endi qahramonimiz chiday olyaptimi yo'qmi? Bu o'zlariga ayon. Bizni kuzatishda davom eting. Ko'rsatuvimizning qiziqarli eng kulminatsion nuqtalari hali oldinda. Jon bersaydim gulmoqlaringga. Boshim qo'yib jon bersaydim gulmoqlaringga. Jannat ekan choqlaring chiqib ketolmadim. Cennet iken canların çıkıp yıkanmasın. Ölgünümce çağında kuyninde kalsam. Kuda bilsin özgelerge ger nezer sorsam. Kuda bilsin başkalarge ger nezer sorsam. Cennet iken çağların çıkıp git almadım. Cennet iken çağların çıkıp git almadım. Mimber gel divan hemen belki de nadan. Dünya ikireydi, bağrım yine kan. Huzurinden özge huzur yok minge cenan. Huzurinden özge huzur yok minge cenan. Cennet iken uçakların çıkıp git almadı. Cennet iken uçakların çıkıp git almadı. Çıkıp git almadı. Ay çıkıp. Yar aman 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 aman. Yar beni küleyledi küleyledi. Aa yar beni küleyledi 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 küleyledi. Gülle baksam kim geçti yar aman. Bir mezakı, bir arafte, bir şarabe. İçmezsem vay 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 vay. Arahtan vay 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 vay. Külderden vay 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 vay. İçmezsem ay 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 ay. Sarhoşam ay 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 ay. Arahtan ay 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 ay. Thank you.
Ayğın aşa aşığı gel gelmem buldu. Oşa kız deyip öz canıdan keçip gel gelmem buldu. Oşa kız deyip öz canıdan keçip gel gelmem buldu. Ana iş mümkün emas. Ana hatta talent. Biz ham o'zimizni jilovlay olmay qoldik, to'g'risi. Shunchalik sho'x qo'shib bo'lganingiz sababli, to'g'rimi Muhammad Sadaraki? Albatta. O'ynab yubordik. Kayfiyatlar qanday o'zingizda? Kayfiyatlar zo'r, yaxshi, rahmat, rahmat. Sozandalarimiz-chi, charchab qolishlar yo'qmi? Jonijoda soluradi. 12 soat. Aytsa bir qo'shib. Tomoshabinlarni ham kayfiyati a'lo darajaga ko'tarildi deb o'ylaymiz. Mana o'zimiz ko'rib turibmiz. Sahna ortidagi ijodkorlarimiz va bizni tomosha qilayotgan rejissyorlarimiz ham mazza qilib baro. Yuzlariga tabassum. Albatta, albatta. Qahramon To'xtasinov cholg'u asboblarini ham maromiga keltirib chala oladi deyishyapti. Albatta. Taxminan necha turdagi cholg'u asboblarni chala olasiz? Endi bu yerda hozir ko'rsatsak bo'lmaydi. Bir 8 ta 9 ta cholg'u asboblarini chalaveramiz. Masalan, doira, dovul, gitara, sintezator, yana sozlar. Hammasini chalaveramiz. Sozandalarimiz pand berib qolgan mahalda siz bemalol. Ha, o'zing chalib ketaveraman. Albatta, albatta. Siz nafaqat o'zbek xonandalarini, o'zbek san'atida, balki chet el qo'shiqlarini ham ijro etib, maromiga keltirib, albatta, ijro eta olasiz. Buni hincha qo'shiqlar ham aytaveramiz, albatta. Bizda hozir mana Qahramon To'xtasinov ilk ko'rsatuvimizda mehmoni bo'ladi deganimizda muxlislardan shunday savol tushganki, Qahramon To'xtasinovni biz ijodini hurmat qilamiz. Iltimos, Mr. Qaha kelganlarda aytsangiz, ana shu xincha qo'shiqlarni ham maromga keltirib ijro etdi deganlar. Bo'ldi, bo'ldi, qo'limizdan kelgancha birimizligimiz aytib beramiz. Qaysi qo'shiqda eshitamiz? Kamera, nota. Kamera? Kamera, nota, qaysi tilda? Jatera deydi. Hincha kasal yaqinlashyapti. Dum. Sözlerini bilesin. Hayır, sözünü bilmez. Bir yerde bizge çay yok, geldik. Ne sana, ne cende, kamera, nere, doğru yine gelme. We'll be right back.
ki dilber ho gayi mai akela ho ke dilber ho gayi barbi barbi Qadirli teletomoshabinlar, siz Ruxsor telekanalida chidaganga chiqargan ko'rsatuvning ilk sonini tomosha qilyapsiz. Bevosita ushbu ko'rsatuvni sahna ortidan hamkasbimiz Navroz Magriyev ham ko'rib turibdi. Marhamat Navroz Magriyev. Kayfiyatlar qanday mana bevosita sahna ortidan mana shu ko'rsatuvimizni ilk sonini tasvirga olish jarayonida o'zingiz ishtirok etyapsiz. Nima deya olasiz ko'rsatuv borasiz? Hammasida bilasizmi, chidaganga chiqargan ko'rsatuvi talablarga mos ravishda olinyapti. Chunki aksariyat mamlakatimizni san'atga oshiqda qalblari vodiyda-ku. Shuning uchun vodiyimiz uchun juda ham mos ko'rsatuv bo'lyapti. Efir ortidan men maza qilib kuzatyapman. Mana shu tomoshabinlarimiz ham hozir maza qilib tomosha qilishyapti. Bir narsani bilamizki, Ruxsor telekanali yoz mavsumidan boshlab yangi loyihalarga qo'l urdi. Xususan Navruz Magriyev ham tele dasturlar orqali o'zini namoyish etishda davom etmoqda va yangidan yangi loyihalar ko'rsatuvlar taqdim etmoqda. Muxlislarimiz Navruz Magriyevdan qanday ko'rsatuvlar? Nima yangiliklar? Xo'sa, yangi ko'rsatuvlardan 3x3 bor. Borishat ko'rsatuvi bor va men kimman ko'rsatuv va boshqa ko'plab loyihalar bor. Ularni ham xudo xohlasa birgalikda amalga oshiramiz. Albatta, ushbu loyihalar ham siz aziz muxlislarimiz uchun Ruxsor teleradio kanali ijodkorlari tomonidan taqdim etiladi. Endi esa ko'rsatuvni birgalikda tomosha qilamiz. Endi esa tomosha qilishda davom etamiz. Sizlarga omad. Xonalardan mo'ralar, kelsa hamga mo'ralar, yuqar qozon qorasi, men qo'qonni bolasi. Men qo'qonni bolasi. Gohi tor, gohi yo'qdir, gohi bor. Hayot ham asli qumor. Hayot Jamshid narasi, men Qo'qonni balasi. Menga shu ham yetadi. Bir kuni bari o'tadi. Qolgan bo'lsa bitadi. U dunyoda chalasi, men Qo'qonni balasi. Bugun ko'ngil kardini, ko'rdim necha mardini. Aytgan bilan dardini, bitmas ko'ngil yarasi. Qo'qonning bolasi, Qo'qonning bolasi. Hozir sahna ortida bo'lib rejissyorlarimiz bilan suhbat jarayonida be'tibor bo'lib qopman. Bilishim bo'yicha hozir daraxtlarga ham chiqib ketdingizmi? Albatta, daraxtlar nom kelganda uchamizda uchar dedi-ku. Albatta. Men ham ko'zdan qochiribman. Buni qanday tushunish mumkin bu daraxtga chiqib ketish? Endi sportda panorama bo'lmaydi deydi. Sportda panorama bo'lmaydi. Bizda o'zimizda borlar jo'rish nimasi. Ana shuning uchun hali aytdim yurak. Hech mana shunaqa daraxtlarni bir baland binolarni yonida qo'shiq aytganingizda mana shunday turklarni bajarayotganingizda bu yiqilib. Yiqilish bo'lmagan. Juda uzoq yillar shug'ullanganmiz. Demak, tajriba bor. Da, tajriba o'ta ham. Shu daraxtning ustiga chiqqaningiz ham sizga qandaydir energiya beradimi? Albatta, energiya o'zimda da bor. O'shaning uchun daraxt chorladim men. Mana siz taklifimizga ko'ra qahramon do'stimiz bilan iltimos qildik. Taklifimizga ko'ra yo'q demay, bizni ko'rsatuvimizga Yangi Qo'rg'ondan tashrif buyurdingiz. Lekin bilishimiz bo'yicha hech siz tele va radiolarda qo'shiqlaringizni ko'p ham namoyish qilavermaysiz. Nima uchun shunaqa? Endi mana bu reklamasi yaxshi odam ko'rish shart emas, radio va televizor. Asosiy endi san'atkordan maqsad televizorga chiqish, xalqqa tanilaman, to'yga yetsa, deb xalqqa tanilish. Bizda unaqa narsa yo'q. Biz o'sha to'ydan to'y yasaymiz. To'yda hamma narsani qoyli qilamiz, o'sha to'yda o'zidan to'y yasab chiqib ketaveramiz. Yana bir narsa, menimcha muxlislar uchun qiziq deb o'ylayman. Muxlislaringiz sizni ijodingizni juda ham yaxshi biladi, lekin ko'plar uchun qiziq Qahramon To'xtasinovning oilasi haqida ham bilgisi keladi, eshitgisi keladi. Oilangiz haqida gapirib bersangiz. Endi oila haqida. Shu oila haqida gapirsak,
Sanatkorlar ailesinden misin? Evet, sanatkorlar ailesinden ben şimdi. Her zaman da dedem koşu koyup durardı. Kızık şu dedemizin ülkeni dizeken bulur herhalde. Kan da var demek var. Başka sanatkar çıkma gerek yok. Lakin hep kan da var. Ota kanı da var. Ülen gelmişsiniz? Elbette. Bir kız, bir oğlum var. Oğlunuz ne yaşta? 17 yaşta. Oğlunuz ne? Kendisi ötüyordu. Birinci kız bu oku yaptı. Demek atasınızdan var ya. Elbette, elbette. Türetski tozlar bilen çoğun. Kahraman, ben sizge ettim ha. Kahraman toktasıyla yolvan çekeyim dedim. Bana ispatı. Elbette, hazır mıyım oldum. Doğru, şanlı geldim. Siz yolvan çekersiniz. Demek yolvançsız. İtibar verir kurduz. Yok, yok. Hazır. Ben sizde yolvançılık izge ispat kilitirip bir olamam. Hayran bakmamışsınız. Yok, yok, yok. E'tibor beramiz azizler, Mr. Qaha yolg'onchi. Isbot bering, marhamat. Siz ham diqqat bilan eshiting. Qaysidir telekanalda xonanda estradamiz yorqin yulduzlaridan biri Munisa Rizayeva bilan parallel ravishda qo'shiq ijro etgansiz va ana shu ko'rsatuvda Munisa Rizayevaga ham xushomad qo'yibman. Xushomad qilgansiz. Siz bilan tanishsak bo'ladi degandek gaplar qilyapsiz. Lekin o'g'lingiz mana 17 ga kirgan bo'lsa, u men aytayotgan ko'rsatuvga ko'pi bilan 1 yil yoki 2 yil bo'ldi. Qanday baholash mumkin buni? Endi bu o'sha davrani o'zida qandaydir vaziyatdan chiqish kerak. Men qiz bo'laman desa, men ham uylangan yo'q deb o'sha nimadan vaziyatdan chiqish uchun. Demak, vaziyatdan chiqib ketish uchun to'q chiqarilgan gap. Lekin buni o'zingiz endi tushunarli bo'ldi. Albatta biz vodiy xalqi xususan Farg'ona viloyatining aholisi ham juda ham so'zga boy, hazilkash, albatta, albatta, ijodkorlar sanaladi. Demak, mana masalaga ham oydinlik kiritdik. Eshitgandim. Qahramon To'xtasinov oilasi, farzandlari bor. Ana shu ko'rsatuvdan keyin kinoyimiz bilan uyda qandaydir mojarolar bo'ldi. Endi yo'q, yo'q, o'shalik quloqing kar bo'lsin, ko'zing ko'r bo'lsin deydi bizda. Kinoyimizda ishi bo'lmaydi. Shu tomonlari zo'r, yaxshi. Haligi gastrol safarlarda bo'lib kemaga qolgan paytlaringizda bir yo'q yo'q bizda bunaqa rashk qilish nima bo'lmaydi, hamma yo'q yaxshi. San'at oilasi bo'lgandan keyin ishonadi deb ishonchni suiiste'mol qilish holatlari ham bo'lib turmaydimi ish qilib? Yo'q yo'q, juda ko'p sinovdan o'tkazganmiz. Eski, eski bola. Sen hangiler adı paradır? Adı başlık ermanım, top olmazdan serbanım. Sen son umrum kervanı, silsiz gidip paradır. Sen son umrum kervanı, silsiz gidip paradır. Sadı paradır.
mahşarı tümde parlayın, misal tamam çarlayın. Mahşarı tümde parlayın, misal tamam çarlayın. Canın alıp muğayni kökke yıkı paradın. Canın alıp muğayni kökke yıkı paradın. Kökke yıkı paradın, gözler satı paradın, didem adı paradın. Qadrli teletomoshabinlar, biz Qahramon To'xtasinovni ijodini juda yaxshi bilamiz. Hozir biz ushbu xonandamizga tek qo'yib bersak, ertalabgacha qo'shiq aytsa ham charchamaydi. To'g'rimi? Albatta. Kerak bo'lsa 24 soat aytishi mumkin. Lekin ming afsuslar bo'lsa, bizda vaqt chegaralangan. Shuning uchun ham biz hozir muxlislarimiz bilan xayrlashib olamiz. Ya'ni chidaganga chiqargan ko'rsatuvini ilk soni mana shu yerda o'z yakuniga yetadi va biz mana shu sahna markazida turib muxlislarimizga va'da beramizki, bundan keyingi ko'rsatuvlarimizda ham mana shunday jonli ijrodagi asl qo'shiqlarni siz muxlislarga armug'on etishga va'da beramiz. To'g'rimi Qahramon? Albatta, shu o'rinda sizga bitta savolim bor. Esingizda bo'lsa, ko'rsatuvimizning nomi chidaganga chiqargan. Savol sizga. Chidayapsizmi? Albatta, biz aytdim, hozir aytib o'tdik-ku, 24 soat chidab beramiz deb, 24 soat chidab beramiz. Albatta. Bunga shubhamiz yo'q. O'zi nomi bilan o'zi azar ekanda bu chidaganga chiqadi. Chidasang deydi-ku, lekin davlaga chiqmagin, chiqsang 10 yoshingni qo'ymagin deydi. Chiqsang chidagin. Chidagin, ha, chidagin. Chidaganga chiqagan deb. Albatta. Muxlislarimizga bugun guvohi bo'ldi Qahramon To'xtasinov bir maromda hech qanday uzilishlarsiz jonli ijrodagi qo'shiqlarni maromiga keltirib qoyilmaqom tarzda ijro etdi. Albatta. Hozir sizga shunday imkoniyat beramiz, muxlislaringiz bilan xayrlashib olishingiz mumkin va go'zal va sho'x tarona ana shundan so'ng armog'on etiladi. Shundan so'ng bugungi ko'rsatuvimizning ilk sonini yakunlaymiz. Xayrlashib olish imkoni. Albatta, to'g'ri gaplar bo'ldi, to'g'ri so'zlar bo'ldi. Muxlislarimga ilohim xonadonlarda to'ylar bo'lsin, yaxshilik kunlar bo'lsin. Biz san'atkorlar kabi xizmat qilish, barcha san'atkorlar hamma muxlislarimizga nasib qilsin ilohim. Yaxshilik kunlar bo'lsin, xalqimizda yaxshilik kunlar bo'lsin ilohim. Ko'rsatuv sizga yoqdimi? Albatta yoqdi. Endi uncha-muncha mana qo'shiqlarda xatolik bo'lgan bo'lsa, ustozlar qo'shiqlarda ham ko'p aytdik. Ustozlarimiz ham kechirib qo'ysin, agar xatolar bo'lgan bo'lsa, qo'shiqlarda ayrim. Bu shunisi bilan qiziq, shunisi bilan muxlislarni lol qoldiradiki, bu ko'rsatuvimizda hammasi jonli. Albatta jonli. Shunday ekan, ustoz san'atkorlarimizda qolaversa, biz boshlovchilarda ham xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lishi mumkin. Sizlardan uzr so'raymiz buning uchun. Albatta, kamchilikdan uzr so'raymiz, xolosa. Keyingisini to'g'rilaymiz. Muxlislarimizni ko'rsatuvimiz yakunida ham bir xursand qilsak, go'zal sho'x tarona bilan bugungi ilk ko'rsatuvimizni mana shu marhamatlarda yakunlaymiz. Sizlar yosh xonanda Mister Qaha. Marhamat. Marhamat azizlar. Thank you.
barman yalla canım ya arami canım yalla canım ya arami canım gelgadaran sıraylık selirevanım yalla gelgadaran sıraylık arami canım yalla selirevanım yalla gelgadaran sıraylık selirevanım